Kechagina qishloqdagi qizlarning bari menga sirli qoshlari qoqib qarashardi. Qaramasa uylariga tunda borib, toshlar otib qochar edim, yarashardi. Kechagina qishloqdagi qizlarning bari menga sirli qoshlari qoqib qarashardi. Qaramasa uylariga tunda borib, toshlar otib qochar edim, yarashadi. Sahargacha Sahargacha atrofida aylanishib, dilxir uyga qaytar edim, bilishardi. Kimni kutib turibdi bu yigitcha deb, devor osha mo'ralashib kulishardi. Rahmat. Shu gitarist yigitga ham rahmat, молодец. 30 nima? Akramjon. Akramjon, молодец.